Meni yonimga kelib oldingiz o'zi? Haqiqatga bor, kimi yoniga bor, ey xotin. G'alatisan sen. Voy dadasi, ey. Soch boraymi? Xullas, opam kelayotgan ekanlar. O'shanga bir tansiqroq ovqat qilgin. Xo'p. Dadasi, yomon mazam bo'lmayapti. Nimaga? Belim bilan shunaqa pastga tortib og'riyapti. Dard kelgandek. Tug'ib qo'ymamikan a? Yo, jinnimisan? 4 oylik homilador. Nimani tug'adi? 4 oydan oshdi dadasi. Qoning chiqmadi-yu. Ha, bilmasam endi. Bola kichkinadir. Ha, jingalagingizdan eslaysizmi? 7 oyligida ham zo'rg'a qonim chiqib keyin kattargan. Biror marta doktorga olib bormadingiz a dadasi? Oy belim, yomon og'riyapti dadasi. Yana hazillashmagan. Iya. 40 ga chiqib endi siz bilan hazillashaymi dadasi?